assalomu alaykum qadrli aziz suhbatdoshlar psixoterapevt psixiatr zebi ahmedovaman baxtning 5 ta belgisi haqida gaplashamiz ketdik baxtning asosiy belgisi baxtli inson boshqa insonlarning murakkabligini qabul qila oladi aytaylik mana bu insonni murakkabligi uni aqlida tushunmaydi deydi buni mani erim mani tushunmaydi mani qaynonam mani tushunmaydi meni qo'shnim meni tushunmaydi mani rahbarim meni tushunmaydi ya'ni baxtli inson qarang kattaroq bunda mana shu insonni murakkabligini qabul qila oladi qabul qilish deganda butun umr shu tushunmas er bilan yashash tushunmas qaynona bilan tushunmasligiga chidash emas qabul qila oladi ya'ni nima qilishni biladi qabul qila oladi ya'ni o'sha vaziyatda o'zini baxtli qilish yo'lini topa oladi mana bu inson baxtli inson mana shu inson bilan munosabatda nima qilishni bilmayapti endi boshqa bitta inson ham qo'li ham miyasi ham oyog'i butun hayotini mana bu insonni murakkabligini to'g'irlashga sarflaydi butun hayoti mana shu oldidagi insonni murakkabligini to'g'irlashga uni tarbiyalashga uni o'zgartirishga uni o'ziga moslashtirishga uni o'zi xohlagandek qilishga umrini sarflaydi qarang bu baxtsizlik qopni ichida u baxtsiz sen o'zgar men baxtli bo'lay sen men aytgandek bo'lgin qadan bo'ladi murakkab odamku bu murakkabligi shundaki shu odam siz xohlayotgan narsalarni qilolmaydi u rahbar bo'la olmaydi u pul topa olmaydi u bola tarbiyasida bolani suyolmaydi u moshina haydashni orzu qila olmaydi u inson o'zini oldiga qo'ygan maqsadlariga bugunoh kuch topib intilolmaydi uni siz dangasa deysiz epchil emas deysiz mana ko'rsatib qo'ygan yo'lda eplolmadi og'ziga solingan nonni chaynolmadi deysiz yo'q unaqa emas bu odam eplayolmaydi va siz uni ko'zi bilan dunyoga qarab bu olmaydigan odam rahbar bo'lishda o'ziga ep ko'rmaydi ichidan kuch topa olmaydi u kostyum shumda yurishni galstuk taqishni kimlargadir buyruq beyrishni u odam olmaydi siz esa nima yetmaydi unga qilsa bo'lmaydimi bajarsa bo'lmaydimi deysiz siz u insonga qarab turib motivatsiya berginiz keladi siz bajara olasiz qo'lingizdan keladi boshqa inson insonga aylaning deysiz lekin u bo'la olmaydi mana sizni baxtsizligingiz siz hayotingizni o'sha insonni tarbiyalashga shu inson baxtli bo'lishi bu, kerak mani baxtli qilish kerakka sarflayapsiz birinchi baxtsizlik o'sha insonni o'rniga o'zingizni qo'ya qo'yolmasligingiz o'sha inson gapirgan gaplaridan ayb topib bu shunday dedi shunday qildi shunaqa gapirdi shunaqa tushundi deysiz u boshqacha tushuna olmaydi u boshqacha gapira olmaydi u boshqacha so'z topa olmaydi u boshqacha sxemani hayotida ko'rmagan ko'rsatib bersangiz ham o'sha sxemani ichiga kira olmaydi shu insonni meni tushunmaydi deyshangiz birinchi baxtsizlik men uni tushunaman ya'ni u mana shunaqa deyishingiz birinchi baxt u inson manday bo'lishingiz kerak deganiz ikkinchi baxtsizlik u inson shu hozirgi joydan boshqa joyda eplaolmaydi deb uni de, qabul qilishingiz bu sizni ikkinchi baxtingiz uchinchi baxtingiz siz hayotingizni unga sarflamasdan o'zizni maqsadingizga sarflashingiz to'rtinchi sizning baxtingiz va beshinchi baxt qachonki siz maqsadingizga kelganingizda mana siz qabul qilgan insonlar sizni orqangizdan ergashadi mana sizni beshinchi baxtingiz yana bugun 5 ta baxt haqida gaplashdik bizga murojaat qiling kim sizni tushunmayapti kimni o'zgartirishni xohlaysiz kim sizni hayotda qiynabyubordi qaysi hayotingizni qismlariga o'zizni sarf qiliyubordingiz umrigizni sarf qilbyubordingiz keling yuksaling balkim bizning onlayne shaxsiy yuksalish marafoni va kurslariga murojaat qilarsiz bizga qo'ng'iroq qiling va yuksaling beshta baxtni o'zizda paydo qiling to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz 95 lik 166 26 62 olti yigirma olti oltmish ikki raqami telegramdan yozishingizni so'raymiz